Zo'ra. Man kecha saskatganman. Zivonak bo'ldi. Sanlarga alohida taklifnoma kerakmi? Yo'q. A, tovar bo'lmasa. Mavzu: Movarounnahrda shayboniylar Endi yozadimi? Rahmat. Tilishi. Turburdak. Uyga vazifa qildingmi? Mani familiyam jurnalni oxiriga manga kelgacha tanaffus bo'lib ketadi. Bugun uyga vazifani so'rash jurnalida oxiridan boshlaymiz. Nimaga qilmading? Nima qilgandim, ustoz, daftarim uyga qolib ketdi-da. Nimaga shiming qolib ketmadi? Nimaga ko'ylaging qolib ketmadi? Nimaga o'zing qolib ketmading? Ana, gerbari yasab ketdi. Mana o'rganinglar. O'tir, 5. Rahmat, Молодец. Al. Manga ber, kam qolgan o'zi. Borku. Gaplashma! Amir Temur qachon tug'ilganini sen ayt. 1539. O'tirlaring, zimonang o'qituvchilar uchun. Keyingi soat 7 ekan, qizlar, chiqib turinglar, biza kiyinamiz. A, qizlar, bo'ldinglarmi? E, kirolmasang, ocha kirolmayman. Ichimdan kiyib olganman trikoni, qalay? Futbolkamni qara mana. Ey, yoshlik daftarini man olib yozib kelaman. Ey, Madina, ko'rqan 7-savolga nima deb javob yozgan? Ha? Ustoz, bizga matematikadan javob olib bering, erkinlar uyga borib metallama olib kelamiz. Ko'p bor. Ha, bo'pti, borlaring, ehtiyot bo'llaring. E, sizlar uylaringizga doim narsa ichasizlarmi? Ha, tabiiy ta'mi zo'rda buni. Zo'rda. 16 kilo ekan. 9 ga plyus qilib qo'ying. Abdullayev akami? Hayda. E, manga qara. Obu kraska qutini ichiga tosh bor-ku. Qo'shdik, qo'shdik. Yoshlik sani o'ylamagan kim.